Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, boshlangunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Men, xudo xohlasa, o'zlarimizni yangi og'am bir yangilik aytdim, Boburbek shundan bir xalqqa ko'rsatdi tutdi. Og'am, ish yangilikdan qildingiz. Yangilik qilganlar shu yerda yo'l ustida ochdik, choyxona ochdik, xudo xohlasa, xalq xizmati uchun. Somsalarimiz, shashliklarimiz, gamburglarimiz bor, baliqlarimiz bor, доставка miz bor. Turli ovqatlar bor bu yerda. Xudo xohlasa bor, kabob, Duxovka somsa, ovqat turi ko'p, xudo xohlasa, yana ko'paytiramiz. Avoy, xudo xohlasa, мест ham kengaytiramiz. Ovqatni menyuni ham kengaytiramiz, xudo xohlasa. Xalqimiz manzilga qiziqadi, nerda ekan bu deydilar. Manzilimiz, qaratib bersa, yaqinlashtirib. Xiva Xazorisi yo'li, Xiva Xazorisi yo'li, shu yerda Yangiariqni eng oxirgi narsamiz biza. Aholi somsa bor, pastchiga уже buyog'imiz уже bog'achiga ko'rsanib turibdi. Bog'achiga ko'rsanib turgan tarafda, shu yerda yo'l ustindamiz. Lokatsiyamiz o'ng'ayli, yo'l ustida, insonlarga o'tirmaysizlar, kelaverasizlar. Toshkent tarafga somsa urib, hozir o'zim ham bir 3-4 yotirib chiqdim. Buni aytib berdim. Somsasına gap yo'q lekin do'stlar, shaxsan o'zim aytdim. Og'a, endi bir yaqindan ma'lumot beraylik. Ha. Bu yerda baliq ham bor dedingiz. Baliqlar bor, bor. Bahasi necha so'm? Balık, ak balıklarımız 40 ming so'mdan 50 ming so'mdan ullu kichisine qarab. Qo'rilganmi endi u? Ava, qo'rilgan, tayyori. Sazanlarimiz 60 ming so'mdan 70 ming so'mdan. Endi mana shu ullu kichisine qarab-da. 70-75 ham ketadi ullu baliq sazanlarimiz kelsa, shu ekkalishimizga qarab-da, ullu baliq kelsa qimmatroq olamiz, qimmatroq sotamiz. Sazan bor. Ya boshqa. Yo, ilon baliq, пёстрый keladi ular ham. Ilon baliqimiz. Так, bu ham shu sazan baho, kim пёстрый ga, пёстрый ga o'rtacha 50 ming so'mdan sotiladi. Ava, bir baliq pishiramiz bu yerda, baliq pishiradigan yerimiz. Mestamız içanda hozircha, xudo xohlasa, endi bu yog'ini issiq-ku. Ko'cha ham ichida места chiqarish niyatimiz bor, xudo xohlasa. Зонтик lar qo'yib, topchanlar qo'yib, xudo xohlasa, морожи, порожи, xudo xohlasa, kengaytiramiz места ni ham, и menyuni ham. Bo'ldi, gap yo'q. Bemalol kelib, xudo xohlasa, tanovul qilib ketsangiz bo'ladi o'shadan, lekin dim qatnov bo'ladi. Agarda bog'atib o'tsak bo'lsangiz ham, o'shada bir, xudo xohlasa, 5 minut Yangiariq uylaridan Boburbekdan ko'rib keldim desangiz, xudo xohlasa, aksiyada ko'rib berasiz, ha. Albatta. Bu yerda shunda somsa, gambur, Somsa, shashlik, gamburg, baliq, kabob, duxovka somsa, gömme, barak, xulos, ovqatlar ko'p. Suv muammo yo'q ekan. Yo'q, suv muammo yo'q. Ola sola desam, somsa, bitta tashkent suv, Ha. Suvlar ham bor. Bu tarafda yana o'tiradigan места lar ham bor ekan. Ama hozircha ish ichanda места miz bor, bir 20 odamdan ziyodroq odam sig'adi, xudo xohlasa. Ichana hozircha. Ha, xudo xohlasa, va topchan qo'yib, ustini nalid etib, novislatib, cho'tga to'xtatib qo'yamiz, xudo xohlasa. Tez arada. Так, somsalar 13 ming so'mdan somsamiz. Shashligimiz 12 ming so'mdan. Bor. Так, somsamiz, somsani, shashlikni ham, и gamburgni ham. Edin 10 olgan odamga 1 litr kola или ya Fanta ya kola qo'shib beramiz 1 litr. Ava. 10 10 плюс 1 koladan xullas gap chiqsasi. Endi доставка necha oladi? Доставка, так, biz hozir bir Ko'rton qishloqdamiz. Ko'rton qishloq xalq aytganda Staxonov, keyin Archevskaya bor. Darvoza ham, idora ham, yani совхоз Yangiobod, bizamiz bir Staxonov, keyin bir Lelizm, shu yerlara доставка bor, полный. Ava. Mut, shu umuman pul qo'shilmaydi. Sal uzoqroqlara, bu ham Balog'at ogohi, bu ham taraf, yana центр bo'lsa, 100 ming so'mdan o'tsa, xudo xohlasa, мут bo'ladi. 100 ming so'mdan o'tsa, мут. Ekranda nomerlarni ko'rsatamiz. Agarda qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol raqamga murojaat qilsangiz bo'ladi. Agarda yechim xudo xohlasa, videomizda bunday peshroq kechroq qilamiz. Oilaga bir, xudo xohlasa, bu o'g'lonni so'zlarni buyurtirsangiz bo'ladi. Доставка qilib, eshikdan narsa olib berasiz. Albatta. Ko'p olib boramiz центр bilan. Pizzamiz bor. Ha, pizza. Ha, pizzam bor. Pizza, duxovka somsa ko'p boramiz yanlara. Gap yo'q lekin zo'r narsa uchun taklif xudo xohlasa, bemalol kelaversa, biz esa Instagramdan zona boshlaymiz. Hammaga rahmat, og'a, ishlarimga charchamang, xudo xohlasa, ilojli ishingiz o'ng bo'lsin. Rahmat. Sizning ishingiz o'ng bo'lsin. Inshaalloh. Iloji bo'lsa restoran ochib, Ilohim, ilohim, ilohim. shu darajaga Inshaalloh. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat.